Aziz yurtdoshlar, mana obzorimizni boshladik. Qiziriq Jahon bozoriga keldik. Bu yog'ochlar bilan tanishtirib o'tamiz. Yog'ochlar necha pul bular? Yog'ochlar 6 metr 14 ga 4, pelesovoy 14 ga 4, chesti 135 ming. Bunlarchi? 4 metrlik 15 ga 5 pelesovoy. Chesti razmerda 130 ming. 130 ming. Yaqinlardi. 4 metrlik lisfat yog'ochimiz. Ular 105 ming. 105 ming. 14 ga 4 lisfat. 14 ga 4 sasna yog'ochlar 100 ming so'm. 100 ming so'm. Reykalar bor. 5,5 ga 4lik reykalarimiz bor. 300 ming so'm. 300 ming so'm. Shular mana uni qanchadan berasiz? 105 ming degandi. Men kelsam masalan, o'zim kelsam. Bu 6 metr, 4 metrlik 15 ga 5 pelesovoy. 135 dan sotilyapti, 125 qilib qo'yamiz. 125. 15 ga 5 pelesovoy 4 metrlik. Qalınligi ham qalin. 135 ming so'm. Necha ming deysiz? 5. 5 ekan, qalin. 15 chist pelesovoy. Yaxshi. Bular 14 ga 4 toza. 135 sotyapmiz, 30 qilib beramiz. Yaxshi. Bularchi bu uzun reykalar? Bu reykalarimiz mana standart zavodskiy reykalarimiz, hammasi bir xil. Kompyuter reyka 300 ming so'm. 300 ming. Bir pachkasi. Yaxshi. Shipirlarimiz bor, Vodiy Ekazaletning shipiri. Zavodning o'zining 5 yil garantiyasi bor, yillik 4 ming beryapmiz. Yillik 4 ming donasimi? Ekazalet Vodiyning. Vodiyda. Baquvvat. Eng zo'ri 5 yil garantiya beramiz. Yaxshi. Ko'proq bo'lsa kelishtirib berasiz. Ko'proq olsangiz dastavkasi bepul bo'ladi. Yaxshi. Dastavka bepul. Dastavka. Necha pul bilan olib boradi Jorqo'yni o'zimizga, masalan, Oqtepaga? O'zimizning mashinamiz bor, 354 mingga boradi. 354. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, men Jahon bozori Lesa Jahon bozoriga keldik. Lesalar bilan tanishtirib o'tamiz. Lesa narxi 480 ming deyapti. Unga katta mix qo'yiladi ekan buni joyiga. O'zi yig'ishtirilib bunday bo'lib ochiladi ekan lesa. Ochiladigan lesa ekan, yaxshi. O'zi shunday sotiladi. Bizga 450 dan qilib beraman deyapman lesa. Yig'ilib, mana yig'ilib ochiladi mana, yig'ilib. Gap yo'q lesa. Qalin lesa ekan mana. 480 deyapti. Turbalar bor ekan, 40 ming deyapti, 30 mingdan beraman aytdim. Qiziriq Jahon bozorida. 30 mingdan ekan, 40lik turba. Mana. Mana eshiklar bor ekan, qo'yga qo'ra qilsa ham bo'ladi. Uzunligi nechi? 3.10. 450 deyapti. Mana beradi shuni 450 ga. Kimda kim qo'y qilaman deb mol boqaman desa, mana shu eshiklar bor ekan. Bunisi, bunisichi, bunisi nechi pul? Bular 450. Bular bu qalin ekan, rossiyskiy turba, bular 450 ekan. Materiallar baquvvat ekan. Qiziriq Jahon bozorida. 450 ikkovi ham. Uzunligi 350 mana. Eshitgan.